Meni dadam bir marta bo'lsa ham qo'limdan tutmadi, bilasanmi? Bir marta ham. Men yomon bola emasdim, chin so'zim. Jonim og'riganda shunchalar jim yig'lardimki, yig'lab yig'lamayotganimni hatto o'zim ham tushunmasdim. Yomon bola bo'lmasam, nega otasiz qiz edim, umuman tushunmasdim. Dadam meni qo'limdan nega tutmaydi, hech ham tushunmasdim. Qo'y, yolvoraman, kerak emas. Chunki men ipsiz varrak edim. Hamma otasiz qizlar kabi ipsiz varrak, daraxtsiz yaproq. Qo'limizdan tutishmaydi bizdek otasiz qizlarni. Ildizi yo'q yetim yaproqlarmiz, shamollarda uchib xazon bo'lamiz. Avvallari dadam bor deb o'ylardim. Meni qo'limdan tutadi. Menga ildiz bo'ladi, ip bo'ladi deb o'ylardim. Atrofida girdi kapalak edim, lekin u qizini sira ko'rmasdi. نسيك يزيد.